Qadrli yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan shiritmen ilovasini taqdim etamiz. Endi ilovamizda butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Payvandlash sexlari va ishlab chiqaruvchilari o'z mahsulotlarini sotishlari va e'lon berishlari ham mumkin. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va komentariyadan olishingiz mumkin. Tezkor axborot: qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. Salimboyga xat yozgan qirg'izistonlik deputat Jo'qorg'u kenesh binosidan qochib ketgan. Rossiyada bir vaqtning o'zida 3ta virusli epidemiya boshlandi. Baxti Tashkentskiyning Turkmanistonga qochgan sherigi qo'lga olindi. Zelenskiy NATO'dan aniq ma'lumot berishni talab qildi. Niqob taqishni unutmang. Toshkent shahrida havoning ifloslanish darajasi me'yordan 20 baravarga oshdi. Endi esa batafsil. Niqob taqishni unutmang. Toshkent shahrida havoning ifloslanish darajasi me'yordan 20 baravarga oshdi. 11 yanvar holatiga ko'ra Toshkent shahrida havoning ifloslanish darajasi me'yordan 20 baravarga oshdi. 11 yanvar soat 9:05 holatiga ko'ra poytaxtdagi kuzatuv stansiyasi 174 AQ natijasini ko'rsatmoqda. PM 2.5 konsentratsiyasi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiya qilgan yillik o'rtacha havo sifatidan 20 baravar yuqori. Mutaxassislar ko'chaga niqob taqib chiqish, ochiq havoda mashq qilmaslikni, uylar oynasini yopib yurishni tavsiya qilishmoqda. Tezkor axborot: qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. 11-16 yanvar kunlari yog'ingarchilik hamda havo haroratining keskin o'zgarishi kutilmoqda. Shu sababli quyidagi hududlarda qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. Toshkent viloyati Bo'stonliq, Ohangaron va Parkent tumanlari, Namangan viloyati Pop tumanida. Salimboyga xat yozgan qirg'izistonlik deputat Jo'qorg'u kenesh binosidan qochib ketgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Qirg'iziston Respublikasi Bosh prokurori tomonidan davlat chegarasini noqonuniy kesib o'tishda gumon qilinib, jinoiy javobgarlikka tortmoqchi bo'lgan deputat Emil Jamg'irchiyev Jo'qorg'u kenesh binosidan qochib ketayotgani aks etgan video paydo bo'ldi. Kadrlarda Jamg'irchiyevning yo'lak bo'ylab tez harakatlanganini ko'rish mumkin. Uni suratga olayotgan operator undan nima bo'layotganini so'raganida, u meni qo'lga olishmoqchi deb eshikdan yugurib chiqib ketgan. Deputatning hamkasblari uning qayerda ekanligi haqida hech narsa bilishmaydi va ijtimoiy tarmoqlarda Jamg'irchiyev turar joy majmuasining 2-chi qavati derazasidan sakrab g'oyib bo'lgani haqida ma'lumotlar tarqalmoqda. Qayd etish kerak, Qirg'iziston Milliy xavfsizlik qo'mitasi rahbari Qamchibek Tashiyev deputat Emil Jamg'irchiyev o'zbekistonlik kriminal avtoritet Salim Abduvaliyevga xat yozganini ma'lum qildi. Deputat o'zining xatida Qirg'izistonni boshqarayotgan rahbarlarni yomonlab, ularga chora ko'rishni so'ragan. Rossiyada bir vaqtning o'zida 3ta virusli epidemiya boshlandi. Rossiyada tridemiya boshlandi. Bu haqda Rospotrebnadzor va Smorodensev nomidagi grippga qarshi ilmiy tadqiqot instituti xabar berdi. Tridemiya 3ta virusning bir vaqtda tarqalishini anglatadi. Hozirgi vaziyatda mamlakatda koronavirus, o'tkir respirator virusli infeksiyalar va gripp avj olmoqda. Mutaxassislarning fikricha, bir vaqtning o'zida 3ta infeksiyani yuqtirish mumkin, ammo bu juda kam uchraydi. Biroq ketma-ket kasallanish ehtimoli yuqori. Bu immunitet tizimi mavjud kasallik natijasida zaiflashganida sodir bo'ladi. Bunday vaziyatda tananing yangi virusga qarshi kurashishi va kasallikning qaytalanishiga qarshi turish qiyinroq kechadi. Hozirgi vaqtda mamlakatda ushbu viruslar orasida A grippi ko'proq tarqalgan. Qayd etilishicha, kasallik darajasi har 10 ming aholiga 128.1 holatni tashkil etadi. Bu asosiy me'yordan 83% yuqori. Mutaxassislar fevral-mart oylarida kasallanishning mumkin bo'lgan pasayishini bashorat qilgan. Baxti Tashkentskiyning Turkmanistonga qochgan sherigi qo'lga olindi. Turkmanistonda o'zbekistonlik kriminal avtoritet ayni vaqtda hibsda saqlanayotgan Baxti Tashkentskiyning do'sti qo'lga olindi. Bu haqda Xronika Turkmenistana internet nashri xabar bermoqda. Nashrning ma'lum qilishicha, Baxtiyor Qudratullayev va uning do'stlari dolzarb 40 kunlik tadbiri doirasida qo'lga olingandan so'ng jinoiy guruh a'zolaridan biri 7 dekabr kuni Turkmaniston bilan chegarani noqonuniy kesib o'tib qochishga muvaffaq bo'lgan. Turkmaniston Milliy xavfsizlik vazirligiga
qochqinning qo'lga olingan guruh a'zosi Nargiza Jumaniyozovaning singlisi Bibijon Jumaniyozovaning uyida ekanligi haqida ma'lumot berilgan. Tezkor qidiruv natijasida erkak qo'lga olingan. So'ngra Shovot chegara bojxona postida O'zbekiston maxsus xizmatlariga topshirilgan. Bibijonning uyidan jinoiy guruh a'zosidan tashqari O'zbekistonda ishlab chiqarilgan 12 quti dori vositalari topilgan. Aniqlanishicha ayol dori vositalari kontrabandasi bilan shug'ullangan. Ayni vaqtda unga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Zelenskiy NATO'dan aniq ma'lumot berishni talab qildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Litva prezidenti Gitanas Nausida bilan bo'lib o'tgan matbuot anjumanida NATO'dan mamlakatning alyansga kirishi masalasida aniq ma'lumot berishini talab qildi. Men ikkita mudofaa va siyosiy masalalar yuzasidan aniq qarorni eshitishni istayman. Men havo hujumidan mudofani kuchaytirishni istardim. Bu bizga juda kerak. Siyosiy qarorlarga kelsak, NATO biz tomonga bir qadam bo'lsa, aniq qadam tashlashi lozim, dedi u. Eslatib o'tamiz, 2022 yil sentyabr oyi oxirida Zelenskiy Ukraina tezlashtirilgan asosda alyansga qo'shilish uchun ariza berayotganini ma'lum qilgandi. Biroq NATO bosh kotibi Yens Stoltenberg qurolli mojaro paytida Ukrainaning alyansga to'liq a'zo bo'lishi mumkin emasligini aytgan.